Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Avvalgi darsimizda biz sizlar bilan mushukchamizni harakatlantirish, ya'ni qadam tashlab harakatlantirishni ko'rib chiqqan bo'ldik. Buni esa biz quyidagi bloklar orqali amalga oshirdik. Birinchi blogimiz bayroqcha bossa har doim deb nomlangan buyruq. Bu buyruq o'z ichiga qamrab olgan barcha buyruqlarni doimiy tarzda takrorlanib turishiga imkon beruvchi buyruq hisoblanadi. Buning ichidagi birinchi buyrug'imiz harakatlar bo'limiga birinchi buyruq hisoblanadi, ya'ni qadam tashlash, qadam yurish. Qanchadir qadam yurish buyrug'i. Ikkinchisi esa kengli ko'rinish. Bu mushukchamizni qadam tashlashga, ya'ni qadam tashlab harakatlanishiga sababchi bo'ladigan buyrug'imiz, ya'ni ko'rinishlarni o'zgartirib beradigan buyruq bizga. Uchinchisi esa devor shartimiz bo'ladi bu. Devorga borib urilganda orqaga qaytish buyrug'i. Ya'ni orqaga qaytish. 4-chisi vaqt. Bu mana shu buyruqlarimiz 0.1 soniya oralig'ida bajarib turiladi. Tekshirib ko'ramiz. Orqaga borib urildi va orqaga qaytdi 0.1 sekund soniya bilan qadam tashlab yurdi. Juda ham yaxshi. Ana endi bugungi o'tiladigan mavzuga kelsak, bugungi mavzu juda ham qiziqarli mavzulardan hisoblanadi. Ya'ni bu biz bugungi mavzu orqali mushukchamizni o'zimiz har xil tomonga, to'rtta tomonga boshqarishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni birinchi buyrug'imiz, ya'ni bo'sh joy bosilganda degan buyruq. Mana shu buyruq orqali biz vazifalarimizni amalga oshiramiz. O'ng tomon hozir kerak. Ya'ni o'ng tomon ko'rsatkichi klaviaturadagi enter tugmasining tagida to'g'ri xil tomonga yo'nalgan tugmachalar bor. Tepaga, pastga, o'ngga, chapga. Ana shu tugmachalarni bosganimizda mushukchamizni harakatlantirib ko'ramiz. Birinchisi, o'ng ko'rsatkich bosilganda mushukchamiz o'ng tomonga qarab yursin. Uning uchun bizga kerak bo'ladi harakatlar bo'limidan qadam tashlash buyrug'i. Harakatlar bo'limidan qadam tashlash buyrug'i kerak bo'ladi. Buni hozir o'ng tomonga qaratib oldim. Ana endi o'ng tomonga qaratib olganimdan keyin hozir bu ikkita buyruqni bosib ko'raman, nima hodisa ro'y berishini ko'ramiz. Ya'ni o'ng tomonga qarab yurish kerak. Juda ham yaxshi. Klaviaturadagi o'ng tugmachani bossam ham o'ng tomonga qarab yuryapti. Juda ham yaxshi. Endi buni chap tomonga qarab yurg'izish uchun ham xuddi shunday amalga oshirsam bo'ladimi? Tekshirib ko'ramiz. Bo'sh joy bosilganda degan buyruqni olamiz. Harakatlar bo'limidan o'ng qadam yurishni ham tanlaymiz. Keyin buni chap tomon ko'rsatkichga almashtiramiz. Endi tekshiramiz. O'ng tomonga bossak, o'ng tomonga yuryapti. Chap tomonga bossak, chap tomonga yurishi kerak. Lekin o'ng tomonga qarab yuryapti. Nega? Chunki buning sababi biz unga yo'nalish ko'rsatmadik. Tugmacha bosilganda buyrug'ini qo'ydik, qadam tashlash buyrug'ini qo'ydik, lekin qayerga tashlash kerakligini aytmadik. Uni harakatlar bo'limidan harakat yo'nalishi buyrug'ini tanlaymiz va uni joylashtiramiz. Bunisi o'zi o'ngga qarab turibdi, buni o'zgartirmaymiz, lekin ikkinchisini o'zgartiramiz. Buni chap tomonga qarab harakatlansin degan gradusga o'zgartiramiz. Ya'ni minus 90 gradusga o'zgartiramiz. Minus 90 gradusga o'zgartiramiz. Ana endi. Ikkita tepaga va pastga buyruqlarimiz qoldi, yo'nalishlarimiz qoldi. Ularni yana boshqatdan bloklardan olib o'tirmasdan nusxalash imkoniyatidan foydalanib, vaqtdan yutishga harakat qilamiz. Uchinchimiz tayyor. Izoh kerak emas. Izoh hozircha qoldirmaymiz, izohni o'chiramiz. Endi o'ng tomon bo'ldi, chap tomon bo'ldi. Endi yuqori va pastki ko'rinishlarni tanlaymiz. Yuqoriga tanlash uchun uni 0 gradusga keltiramiz. Hamda uni pastga yo'naltirishimiz uchun uni pastga nechidir 270 gradusga yoki 180 gradusga aylantirar ekanmiz. Gradslarni adashib ketsangiz, mana shu yerdan to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Endi sinab ko'ramiz.
klaviyaturadan o'ng tugmani bosdim, chapini bosdim, yuqoriga bosdim va past tugmachasini bosdim. Sizlarga qisqa vazifa, mana shu hozirgi holatimizdagi mushukchamizni o'ng tugmani bosganda uni o'ng tomonga qadam tashlagan holatini bloklar yordamida dasturni tuzishingiz kerak bo'ladi. Va albatta qolgan tomonlarga ham tepaga, chapga va pastga holatini ham. Bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. Sizlar bilan Abdulloh Abduhalilov birga bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha.